Hemen saklarım. Assalamu alaikum aizler. Bana bize. Hazır. Hamıga sürpriz. Hindistan alamıga sayohat. Topiyle nimaga? Va nima uchun? Va qaysi serial uchun? Azizlar yengillik. Hind obrazidaman. Voy, juda ham qiyin. Tog'li joydamiz. Soqoda. Voy. Mana. Mana Raju. Raju. Az harq kim ki? Meni tumsi piar ki Raju. Bizlar juda ham charchadik. Biz tog' bag'rida. Hind obrazidaman. Mana. Qali yashibdi. Shunaqa. Ya, tez kunda yengillik. Sizlarga